Alaykum, aziz. Farg'ona mashina bozorida sizlar uchun Nexia'larni oldik. Layk bosib qo'yasizlar. Mana shu Nexia'lardan olishimizni ikkinchi qismi. Layk bosib obuna bo'lib qo'yinglar. O'sha 2007-yil Nexia 1 so'ragan akalarimiz uchun. И 6,5 ga tushgan pasam. 6,5 ga tushgan. O'zi расход i. Расход nimaga? Расход iga 6,5 ming. Akalar, mana. 2007-yil, konditsionerlari ishlaydi, akkumulyatorlari ham yangi ekan, gidravlika rul. И tumbalari трещина si yo'q ekan, mashina gazda, akalar. So'z трамблёр motorda, aka. И краска lari 30%, ballonlari yangi ekan. Mana. Mana. Mana, akalar. Чехол, полик, magnitofon, торпеда, чехол bar. Akalar. Boshqalar makonida. O, Alo. Akalar. Ye aya. Domkrati ham bor, domkrati ham bor ekan. Запаска ключ lari bor. Endi mana hozir. Motorlari yoqmaydimi? Yo'q, Gen chiqadi, a? Keyin chiqadi. Qayerda mashinasi? Quvoni. Quvani mashinasi, akalar. Qanchaga berasiz? 5000. 5 nimaga 5000? Краска si tozami? Toza. Краска si toza. Motor ochilganmi? Ochilmagan. Motor ochilmagan. Akalar, 5000 ga kommentda yozib ketasizlar, arzonmi, qimmatmi? 4,5 shitr puli bor chiqadi. Qimmat bo'lsa ham ishqiboz olib ketadi. Bo'laveradimi? Kirib olsa bo'laveradi. Yo'q. Oho. Nomer? Xo'sh, aka, endi nomer ochdim degan. O, nomer telefondan ko'rsatdi. Nomer toring, aka. Hozir 90 632 60 15. Nomerlarga murojaat qila olasizlar. Go'valyapti. Akalar. Nexia 2 legenda. Akalar, bitta обзор qilib olsam maylimi? Oho. Обзор jinnisi. Рестайлинг qilinganidan makillab bo'lyapman, akalar, Nexia'ni ko'rib. Sakadiskaga и bamperlarga, mashinani rangiga necha? Kommentda bir baho berib ketasizlar. Balariga и monitori bor. Multirul. Nima sinnasi, aka bu? Banik. BMW sinnasi. Mana shu ham qilsa kerak a bu. Konditsioneri bormi, aka? Konditsioner? Aka, bu qanaqa краска endi bu? Akalar. Motorni bitta ochib ko'rsatsak bo'ladi. Qani? Bu yoqlari. Aka, motorni bitta ochib ko'rsatsam bo'ladimi? Akalar, ishqiboz oladida bu mashinani. Mejgar pult hammasidan bor. Bale. Mana 1.6 motorda gidravlika rul, tumbalari eski, rangi manaqa bo'lgan ekan. Aka, buni qanchaga berasiz endi? Tepasi ham panorama. 5,5 mingga gaplashsa bo'ladi, kam bor. Краска si o'zgargan, aka. Bo'ldi. Краска larda, dokumentlarda muammo bo'lmaydi. Hammasi. Nomer? 91 699 4 0. Nomerlarga murojaat qilinglar, akalar. Olib qo'yamizmi buni? Yil necha? Yili 15, akalar. Endi qarab ketaveryaptilar, aka. Xafa bo'lmaysizlar. 2015 to'ppa. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. 2015 1.6. Aha. Kapot qanat kraska. Aha. 2015-yil akalar. 1.6 motorda, akkumulyatorlari yangi. Gidrolika rul. Tumbalari и трещина si yo'q. Gazlari bor. Oldi orqasi butun. Усилитель lari almashganmi? Alishmagan, o'ziniki. Alishmagan, ha? Bo'ldi. To'rtta balonlari yaxshi. To'rtta balonlari yangi holatda turibdi. Заводской holatda turibdi akalar. Чехол poliklari ham и bari bor. Magnitofon bor. Yurgani qancha bo'ldi aka? 190 ming. 190 ming. O nomerini, ha, nomerini taqib olinglar akalar uni. Yo'q, nomer taqilgan. Просто nari mashinani nomeri. Ya, nari mashinaniki. Qattiq ekan, jarimas. И запаска домкрат ключ. Mana akalar pollari. Bo'ldi. Akalar, pollariga и mashinani o'ziga baho berib qo'yaverasizlar. Mashina holati ideal. Motor yog' yemaydi? Motor yog' yemaydi. И bu yoqlari. Gench ham aka? Hamma yo'q, dokumentigacha. Hamma yo'q chiqaradi, dokumentigacha ham bor, a? Bo'ldi. Ходовой motor korobkasi Yaxshi. Yaxshi. 91. Puli 5300 dan tushib beramiz. 5300 dan tushib beriladi. Telefon qilsa aloqalashib, ikkala savdolashib olaverasizlar. Nima? Dehqonmisizlar yo olib sotarmi? Dehqonchilik. Dehqonchilik, a? Tushib bering aka, dehqonchilik bo'lsa 5300 dan. Kelishamiz. Kelishsa bo'ladi. Nomer 91lik 91lik 284 284 0022. 0022 nomerlariga murojaat qilaverasizlar akalar, kelishtirib berishadi. Arzonlashda 2005-yil Nexia 1. Akalar. Mana balonlari. И усилитель lari qanaqa? Butun, butun. Усилитель lari butun. Gidrolika rul ekan, gazlari bor. И tumbalarda umuman трещина si yo'q ekan mashinani akalar. Ledlar qo'yilgan oldiga. Ledlar qo'yilgan akalar. Экономичный motorda mashina. Kraskalari tomdan past kraska akalar. Eshik taglari. Bu yoqlari evakor poliklari bor. Чехол polik bar, magnitofon. Yili nechi dedingiz? 2005. Karnelari bor mashinani. Balonlar bor. Mana buni ichlarigacha hammasini ochib Gaz ko'rsatdim. ballonlari bor. Oho! Ochiq oydin, yolg'on ishlatilmagan Yo'q, akalar. yolg'onni endi. Mana. Alloh saqlasin. Xudoni o'zi kechirsin, ha? Bo'ldi. Akalar, mashina holatini ko'ringlar, ideal holatda turibdi. Gen chiqadimi? To to'rala mashinalarga ham gen chiqadimi? Chiqadi. Chiqadi akalar. Qanchaga berasiz buni? Xudo xohlasa buni endi 3200 dan tushib beramiz. 3200. Hamma yangniki bittami yo? Ha, shu akam bu ukam. Hammasi bizga. Hammasi bizniki. Bitta nomer qo'yaveraman, ha? Ha. Bo'ldi. Bu Nexia ikkinchi yilnichi. Bu 2010. 2010-yil 803 nomerda, усилитель lari almashmagan, ha? Mana. 1.6 motorda, akkumulyatorlari ham yangi holatda turibdi. И gidrolika rul. Mashina антифриз dami? Yo suvdami? Hammasi. Hammasi антифриз. И Foiz, 20%. Gazlar bor. Kraskasi bor. 30%, 20% kraskasi bor. Ballonlari ham Ballonlari yangi. yangi. Ichlari ham чётко mana. Чехол lari taqilgan, bari bor, magnitofoni bor. Mejgar pultigacha bor ekan, aka. Bor. Hamma. Oho. Aka, buni o'zi minib saqlagan shekilli, saqlab mingan shekilli aka. Yo'q, minishgan bu. Minishgan, ha? Ha, saqlab minishgan. Chunki eshik taglarida nimasi yo'q ekan, zanglagan joylari yo'q ekan. Ikkala mashinangizda hamda ko'rib turibman. Orqalarini Orqasini ochib yuboring, Xo'ja aka. Mana, orqalari ham. Gazlari bor akalar. Gaz ballonlari bor. И mana запаска si ham bor ekan, ha? Ham bor. Mana. Shunday Buni ham mashina. keyin chiqadi. Chiqadi. Qanchaga berasiz aka? Mashina arzonroq qilib bering, obunachilar foydalansin aka. Ha, buni 4200 dan tushib beramiz. Qanchaga? 4200. 4200 akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Arzonmi, qimmatmi, kommentda yozib ketasizlar. Bu ham sizlarmi? Yil nechi buni? Bu 2013. 2013-yil. Усилитель lar almashmagan, ha? Gidrolika rulda, tumbalari. Gazlari bor. Minadigan odam bo'lsa bo'ldi. 1.6. Motorda. Akalar. Kraskalari Bor, 30% kraskasi bor. 30% kraskasi bor. Komanda bor, bu ikkita eshikda tagida bor. Ikkita eshik tagida. Qattiq удар yo'q mashinani. Чехол, полик, magnitofon. Yurgani qancha bo'ladi? Buni yurgani Bari bor. Nechi necha edi buni yurgani? Buni yurgani necha edi? Kalt ochsa ko'rinadi. 460. 460 ming. Elektronika aynaga ochilib yopilishlar. Hammasi. Akalar. Mana. Karnaylari bor. Ballonlarni almashtirib olish kerak. Ha, baloni buni jinda nimaroq. Buniki jinda haligi nima ekanda ishlatilgan ekan mashina. To'ppa-to'g'ri. Запаска, домкрат, ключ. Запаска sini nima diskasi yo'q ekan. Aha. Qo'yib beramiz. Qo'yib beraveramiz. Beraverasizlar a diska. Gen chiqami aka bunga? Chiqadi. Qanchaga berasizlar? Buni ham 4200 sen obunachilar. 4200 akalar, mana aksiya bo'lib ketdi. 2010-yil. 15'i bor. 2015. 2015. 2015 akalar, 30% kraskasi bor. Hozir kapotdan so'ng. И ballonlari Jilt yangi ballonlar. Bo'ldi. Qo'shig'ini umuman o'chirib qo'yasiz endi aka. Bu original magnitofon, original kolonkada. Bo'ldi. Экономичный motorda gidrolika rul, bari akkumulyatorlar yangi. Shuncha tog'amiz qo'shiq qo'yib o'tiribdi ekanda. Yetdim. Akalar, mana. Bor ekan. Litrlar almashmagan aka. Ya o'ziniki sal yengil archaga tekkan. Ha, yengil archa yetilgan. Moshina antifriz akalar. Motorlar yangi qilingan. И motorlari yangi qilingan. Charmxo ballonlar yaqinda qo'yildi. mana. Charmxo ballon hamma mashina bitta Nexia sal nima ekan? Unga успеть qilmay qoldik. Ha. Multi rul akalar. Tablolari yig'ilgan. Multi rul. Bari bor. Qimmat magnitofon. Yangi. Чехол lari bor deyishyapti mana. Original kolonka, magnitofon Pioneer. Original kolonka, magnitofon Pioneer akalar. Bo'ldi. Gaz ballonlari bor. Hammasiniki ruxsatlari bor aka gaz ballonlarini. Bor, bor. Bo'ldi. Orqalab tekshiradi. Karat, Домкрат, запаска, ключ, aptechkalarigacha bor. Aptechkalarigacha bor ekan mana. Oho, buni poli rosa yaltillab turibdi-ku. Ha, bu yangi mashina 15. Yangi mashina 15 akalar. Qanchaga berasiz aka buni? 4,5 mingdan tushib beramiz mana seni 4,5 mingdan akalar, aksiya bo'lib ketdi-yu Nexialarga. 4,5 mingdan tushib beriladi. Laykni bosib obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Зато Umuman motor yili ходовой sal ishi yo'q. yangi mashina miniladi, to'g'rimi? 2015. 2015. Motor yangi qilingan akalar. Расход i yo'q. Nomer, hammasiga nomer. Nomer 90lik 90lik 160 160 0005. 0005. Bu nimasi endi aka? Bu bag'ida bag'i ham datchik qo'yib Ha, ikkitadan datchigi bor. Ikkitadan datchikda u. Yo bu nimami? Qopoqmi bu? Havoni dast nimasini o'lchaydi. To'g'ramiz. Bo'ldi. Layk bosib qo'yaverasizlar. Shu ayvonga murojaat qiling. Bo'ldi. Akalar, ismingiz nima? Murojaat qilishda Ma'rufjon. Ma'rufjon akamizga murojaat qilaverasizlar. Ideal mashinalarni ideal egasiga aloqaga tushgan bo'lasizlar. Vaqtni farqi yo'q. Bo'ldi. 24 soat onlayn. 24 soat. Bo'ldi. Layk bosib qo'yaverasizlar akalar.